Assalomu alaykum azizlar. Smart IT'dan Python dasturlash kursi. Nega aynan Python? Hozir bu savolga qisqa va lo'nda javob beraman. 2018-yildan beri Python dasturlash tili reytingda 1-o'rinda turibdi. Bunga sabab hayotimizga sun'iy intellekt, aqlli mashinalar, robototexnika, ma'lumotlar tahlili kirib kelishi va sanoat korxonalarida bularning roli ancha ortib ketishi bilan Python dasturlash tiliga bo'lgan talab ham ortib ketdi. Ya'ni Pythonda bularni kodlash juda va juda oson. Pythonni o'rganishga 6 asosiy sabab. Birinchidan, foydalanishga juda oson. Ikkinchidan, Raspberry Pi qurilmasi bilan qurilmalarga, robototexnikaga kod yozish juda oson va machine learning sohasi veb texnologiyada veb-saytlar yaratish uchun va kutubxonalarning ko'pligi va xilma-xilligi boyligi bilan va eng asosiysi sun'iy intellekt hisoblanadi. C++ dasturlash tilida Hello World dasturi bor yo'g'i 8 qator joy egallagan bo'lsa, bu Pythonda ancha kam, ya'ni bor yo'g'i 1 qator. Ko'rib turibsizlar, Pythonning sintaksisi juda oson. Demak, ma'lum bir hududga nechta avtomobil kiryapti va nechta avtomobil chiqyapti, o'shani aniqlovchi Pythonda ajoyib dastur. Bu dasturni sizlar bilan kursimiz davomida birgalikda tuzamiz, o'rganamiz va bu funksiyalarni noldan boshlab tuzib o'rgataman. Endi bizning modulimizda siz 0 darajadan middle dasturchi darajasiga yetishingiz mumkin. Qanday qilib middle dasturchi degan savolga sizga 6 plus 1 modulimiz, ya'ni 7 modulni tugatgan insonlarga, ya'ni dasturchilarga virtual office va junior dasturchilar guruhi yig'ib beramiz. Siz bu yerda hayotiy real proyektlar asosida katta 2 loyihani amalga oshirasiz. Bu 2 loyihani amalga oshirib, ya'ni 1 oy ketadimi, 2 oy ketadimi amalga oshirib bizlarga topshirasizlar. Tushunmagan joylaringiz bo'lsa, liderdan so'raysizlar. Endi o'ylab ko'ringlar, katta ikkita loyihani o'zi mustaqil ishlayotgan odam middle dasturchi bo'lmay qanday dasturchi? Endi bizning modullarimiz 6 plus 1 modul asosida 6 modulning, ya'ni oddiy modulning narxi 2 million 200 ming so'm. Buni sizlar birdaniga to'lashingiz shart emas. Har bir modulni alohida sotib olishingiz mumkin. 6 modul ichiga video darsliklar, ya'ni yangi mavzu haqida video darsliklar va eski mavzudagi qiyin misollar yoki real proyektlar asosida tuzilgan video darsliklar, test savollari. Siz mavzuni yoki programmani chuqurroq o'rganishingiz uchun ko'pchilik xato qiladigan test savollar tuzganmiz va o'sha test savollarni ko'rasizlar, xato qilasizlar va o'zingizni bilimlaringizni oshirasizlar. Xato qilmagan inson hech qachon yetuklikka erishmaydi. Endi xatoni takrorlagan demayapman. 1500dan ortiq misollar, har bir mavzuga doir misollar, ya'ni har bir mavzuga doir o'zga tan 50 100 talab misollar uy ishi, sinf ishi sifatida beriladi. Albatta, javoblari bilan ayrim misollar javoblarni video darslik orqali tushuntirib beramiz. Undan tashqari real proyektlar. Endi 6 modulda qanaqa real proyektlar amalga oshiriladi? Eng birinchisi odam yuzini tanish dasturi, undan keyin obyekt tanish dasturi, ya'ni velosipedmi, u somkami yoki mashinami, insonmi, shularni aniqlaydi. Undan tashqari 3-chi dasturimiz avtomobillar sonini aniqlash dasturi. Bunda avtomobil tezligi, nechta avtomobil kiryapti, nechta avtomobil chiqyapti boyagi ma'lum bir hududga va ular modul hammasin shu Smart IT kurslar davomida o'rganasizlar. Demak, advanced modul, bu modulga kelib siz junior dasturchi bo'ldingiz, sababi Pythonning asosiy tushunchalarini egalladingiz va u tushunchalar orqali 3 yirik proyektni albatta biz bilan amalga oshirdingiz. Endi siz bu modulda middle dasturchi darajasiga erishasiz. Qanday qilib? Sizga bu modulda sanoat korxonalarida, hayotda qo'llaniladigan katta proyektlar asosida, ya'ni video darslikda tuzganmiz, o'shlar funksiyalarini birma-bir tushuntirib video darslikda tuzganmiz va test savollari bu o'sha funksiyani yoki bilimingizni mustahkamlash uchun va undan tashqari uy ishi va sinf ishi 100dan ortiq, ya'ni real proyektlarga asoslangan. Endi 2 million 200 ming so'm bu 6 modul narxi va plus 1 million advanced modul narxi. Bor yo'g'i 3 million 200 ming so'mga siz eng kamida 10 millionli maosh olishingiz mumkin. Endi o'ylab ko'ring, middle dasturchi va katta loyihalarni amalga oshirgan sun'iy intellekt dasturchisi, ya'ni ma'lumotlar tahlilchisi 10 milliondan katta maosh oladi. Xohlagan veb-saytlardan yoki dunyo kompaniyalarining veb-saytlariga kirib qancha maoshligini ko'rsanglar, bu 10 million ular uchun arzimagan pulligini ko'rasizlar. Undan tashqari, sizlarga qolgan onlayn kurslarda yo'q ajoyib taklif bildiramiz. Ya'ni bizning kursimizda siz ustozdan yordam so'rash imkoniga egasiz. Buni qanday amalga oshiramiz? Mening xabarlarim bo'limi orqali yoki Telegramdagi rasmiy guruhimiz orqali ustozdan yordam so'raysiz va savolingizga javob olishingiz mumkin.
Smart IT Python dasturlash kursini tanlaganingizdan xursandmiz va siz biz bilan kelajak yaratasiz degan umiddamiz.